Mamur opam gaplarga qo'shilaman. Bu bola o'z axloqi buzuq bola, eskitdan. 2015-yilda men qizimga to'y qilganman. Senim to'yimga kelayotganda, hali to'y oldi, qarashgani kelayotganda yo'lda to'xtab, mashinasida qulidan tortib, jinsiy aloqaga bo'laman deb tortganman. Tortib mashinaga tiqmoqchi bo'lgan. Keyin do'od degan o'sha yerda ishchilar chiqishgan, senim yiqilib tizzalari shilinib kelgan. Bitta yashil mashina deb bola tortdi dedi. Kimligini bilmasak, oxiri ashi mashina deb ko'rsatib berdi. O'sha Xolmatjon ekan shu. Bu kishi meni militsiyaga berdik, militsiyalarga chiqdilar, mashinada militsiyaxonaga jiyanlarim olib borib urishdi ham qilayotgan ishiga. Bu bola birinchi marta bas bu qilayotgan ishi. Bunaqa ishdan juda ko'p qilgan. Hali biladiganlarni ham qilgan, bilmaydiganlarni ham qilgan. Necha marta uyim tepaliqdaligi uchun ko'rib turaman. Janjal bo'lib eshigining tagiga ayollar, erkaklar kelib to'palan bo'ladi. Ashi ishlarning orqasida. Xulqi buzuq bola, juda ham rasvo bola. Bu Napisapami kelinlari bilan shunaqa holat bo'ldi. Nima bo'ldi? Aytib o'tib ketyapman. Napisapani kelinlari bilan Napisapa, ya'ni Rajab. Rajab va Napisaxonni kelinlari Firuza bilan Xolmat o'sha xonadoniga olib kelib, xonadoniga kirib, o'sha birga bo'lganliklarini ya'ni jinsiy aloqada bo'lib, o'shaning orqasidan bolalar kelib, o'sha Xolmat bilan janjallashgani, shunaqa nima bo'lganlarini eshitdik. Baqir chaqirdi, eshitib chiqib, shu chiqsam to'palang bo'lyapti. Bu ayolga hozir nisbatan tuhmat bo'lyapti. Bu ayol qo'lini tegizmagan ekan unga, hech qatini urmagan. Nahot endi Allohni oldida qanaqa qo'qmayapti ekan, qanaqa javob berar ekan. Qonnida bolasi bor ekan. Chiroyli turmush yo'q bo'lib ketdi mana. Shu Xolmatjonning orqasidan. Endi mahalla ko'y ham hamma bir endi qo'zg'alishi bor. Buni qo'zg'alinadi. Hamma hozir tek turibdi. Nimaga hammani kelini bor, qizi bor. Buna qilib mahallada hammani oilasi buzilsa qanaqa bo'ladi o'ylaysiz? Qachagina reklamani ham aytib o'tib ketaman do'stlar. Birinchi kommentariyada silka turibdi. Avvalgi profili bor odamlar, eski profillarni unutinglar. Sportga stavka qo'yadiganlar albatta. Birinchi kommentariyadagi silkani bosib kirib, Shuhratovich deb yozib, registratsiyadan o'tadigan bo'lsangiz, bonusga $200 pul yutug'i bor do'stlar. Omadinglarni bersin. Silkani bosinglar, kiringlar, ro'yxatdan o'tinglar. Videoni dalish ko'rishda davom etinglar. Marhamat. Men Yangi Marg'ilon shaharchasi, Yangi Obod mahalla, Hilol ko'chasi 64-chi uyda yashayman. Ismim Rajabova Nafisa. 2020 yili o'g'lim Rossiyada edi. Ne qo'shnim Hilol ko'chasi 56-chi uyda yashovchi Yodgarov. Alaykum. Men Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovga murojaat qilmoqchiman. 2020 yili 14 avgust kuni men Yangi Marg'ilon shaharchasi, Yangi Obod mahalla, Hilol ko'chasi 64-chi uyda yashayman. Ismim Rajabova Nafisa. 2020 yili o'g'lim Rossiyada edi. Ne qo'shnim Hilol ko'chasi 56-chi uyda yashovchi Yodgarov ismli bola bilan kelinim G'aniyeva Firuza jinsiy aloqa qilib qo'yishdi. Shu orada sud bo'ldi. Hamma yo'qlar o'tdi. Bu balani Akmalda bolalar urishdi. Sud o'tgandan 2021 yil fevral oyida sud ado bo'ldi. Kelinim G'aniyeva Firuzani akasi 3,5 yilga qamaldi. Qamalgandan keyin bu bola, men bu bolani qo'shnimni ko'rmadim. Xullas, u bola keldi. Qamoqdan 3,5 oyda keldi. O'g'lim ham Rossiyadan keldi. O'g'limga aytdim, "Jon bola, bu qo'shni bilan urushma. Endi hamma yo'q yaxshi bo'ldi. Hamma yo'q yaxshilikka yo'yildi. O'g'limni uylab oldim. O'g'limni oldingi ayolidan 2 farzandi bor. Uylab oldik. 2021 yil 14 avgust kuni kechqurun bu Akmal degan bolani ukasini ayoli meni kechasi kech soat 21:00 eshigimni taqillatdi. Rossa taqillatdi. Nabisa xola eshikni oching deb shunaqa dedi. Ne xo'jayinim eshikni ochdilar. Otsalarki sizni o'g'lingiz bilan Akmal urushyapti dedi. Ne men chiqdim.
Çıkıp o şette bulduk, rosa bakır çakır buldu, uruş buldu. Şimdi hulas oğlumu uğraman dedi, oğlumge aittim, urmagen urmagen bunu dedim, oğlum urmadı. Lekin Akmal oğlumu boynu kısmıge urdu. Ne hulas kimdir, üçözke oylarda çakırgen de üçözke oylar kelişti. Üçözke oylar kegenden kegen, ular inde meturuştu. Man bakırdım, hatını bakırdı, Akmal bakırdı, rosa mas halatta. Dilde turmaydigan gaplar bilan rosa so'kdi bizni. Biz ham so'kdik uni. Uchastka voylar aytishdiki, biz aytdik uchastka voylarga. Uchastka voylar kelgan chog'ida bu jinoyatni oldini olish uchun olmasdan bular video zapis qilib olishdi. Ne biz uchastka voylarga aytdik, jon bolam, bu bolani narkologiyaga olib boringlar. Mas holatda jamoat joyida shunaqangi urush qilyapti desek, bo'ldi, olib boramiz xola deyishdi. Kechqurun soat 10 dan o'tib qoladi. Biz uyga kirib ketyapsak, yana orqamizdan uchastka voylar keldi. Yuringlar xola, endi dela tuzamiz deyishdi. Ha xo'p deb bordik. Endi biz kechasida choli kampir, men, o'g'lim billa bordik. Borsak biz kechasida endi ariza yozolmaymiz. Ko'zoynagimiz yo'q edi. Endi uchastka voylar o'zlari ariza yozishdi. Arizani yozib qo'l qo'ydirishdi. Bo'ldi deb chiqsak, ne 5-6 kundan keyin yana uchastka voylar chaqirishdi bizni. Ha desam, men unga qo'l qo'yib berasiz, Akmalni xotinini uribsiz deyishdi. Yo'q dedim, men dedim Allohning yonida aytaman, bu Akmalni xotiniga kuchim ham yetmaydi, urganim ham yo'q desam, uni sotda aytasiz deyishdi. Men ham aytdim, video zapis qilib olishdi deyishdi. Men ham ha bo'pti dedim, u indamay qo'yordim. Ine qo'shnilarimga aytdim, Xudoning yo'lida yozib beringlar menga, men urdimmi desam, yo'q opa, siz urganingiz yo'q deyishdi. Urmadim buni dedim deb hine keyin yozib berishgandan keyin ha xo'p dedi, shu bilan ketdi, hech nima bo'lmagandek. Ine 21-yili 6-7 sentyabr kuni bizga o'sha bizni tergov ishini olib borgan Avazbek Mavlonov degan uchastka inspektori bizni chaqirib soat 2 ga kelinglar dedi. Ha xo'p dedik, 2 ga go'radelga borishimizni aytishdi. Men go'radelga bordim. Nima Avazbek dedim, guvohlar kelmadimi desam, Avazbek Mavlonov aytdilarki, yo'q xola, bular uchastka nima qo'shnilaringiz yozib berishdi-yu, biz nimaga sudga bormasak yozib beramiz deyishdi, yozib beramiz deyishdi. Sudga kelishmadi dedi Avazbek Mavlonov. Iye, nimaga unaqa qildingiz dedim. Sud xullas boshlandi. Sudga rahmat, meni yoshimni hurmat qilib, onaxon siz birinchi gapiring deyishdi. Men bo'lgan ishni hammasini bir boshdan aytib berdim. Mani ham aybim bor. Baqirdim, chaqirdim, lekin kuchim yetmadi. Chunki 2 ta go'daydi. Tirik yetamda shunday qoshqovog'iga qarab, rosa inikigin ichimdan ezilib, men sudyaga aytdim, 1 yildan beri meni sog'lig'im yo'qoldi dedim. Bu ayolga qarab 35 yilda ularni ishida ishlab dedim. Bunaqangi tuhmatchi ayolga dedim, astropara bo'lganim yo'q edi dedim. Mayli, Xudo hammaga bor dedim. Birovga ertaga, birovga kech, hali buni ham 5 ta farzandi bor dedim. Tortadi dedim. Desam xullas inikigin nafosatga berishdi gapdi. Nafosatni eri urib, qonida ko'kargan joylari bor edi. Mash xotin urdi meni deb tuhmat qiladi. Men tuhmatga chidamasdan sudyalarga turib gapirib yubordim. Sudyalar, o'tiring xola, unaqa qilmang deyishdi. Ha xo'p dedim. Mayli dedim. Ne Avazbek Mavlonov aytdiki, sizga dedi o'rta sudya dedi, men nima yozdim dedi. Andaqa video kaseta yozdim dedi. Nekiga men aytdimki, o'rta sudya dedim, meni ham dedim. Video kasetdan bor dedim. O'shani dedim, men sizga chiqarib olib borib beraymiz. Ham sudyaga rahmat. Men uni uchastka Avazbek olib keladi dedim. Men olib boraveray dedim. Mana Avazbekka ham ko'rsatganman desam, Avazbek ham tikka tuhmat qilib, menga hech nima ko'rsatganingiz yo'q debdi. O'zbekistonimizni shunaqangi ahvolda kim jinoyatdan oldini olib, kim bunaqangi bizni qalarni kim himoya qiladi? O'g'limga 183-chi moddani qo'llashibdi. Otasini himoya qilsa ham 183-chi moddani qo'llaveradimi? Bunga haqiqat
Kaçan karar topadı, urmagan bo'lsa, mayli so'ydim, bu xotinam rosa tuhmat qildi. Bu xotinam meni bolamga oson tutib, qalay bo'lar ekan dedim, mayli sanam bolalaringdan ko'rsan, xudo xolasa dedim. Qo'ni qo'shnilarimdan, hammalaridan so'rasin bizni qana oilaligimizni. Xo'jayinim ham ichki ishlar xodimi bo'lib pensiyaga chiqib ketgan, to'rtta bolam bor meni ham. O'zim bir yildan beri davolanib, shatga dor kelib. Endi bunaqangi tuhmatlarga chidamayapman men ham. Aqlimga sig'dirolmayapman buni tuhmatni, chunki 60 yoshga kelib men bunaqangi tuhmatga uchraganim yo'q edi. O'rtoq boshliq, nima qilishga bilmay qoldim. Har yoqqa o'zimni boshimni urib ko'ryapman. Qayerdan najot chiqar ekan deb. Agar haqiqat bo'lsa, qonun bo'lsa, shu tuhmatchilarga ham bir ilojini qilib, mayli, agar urgan bo'lsa, men mayli, hamma yo'qni boshqatdan tekshirishlarini men iltimos qilar edim. Bu nafaqaxo'rman men, mayli, bir harakatimni qilayin, lekin haqiqatni yuzaga chiqarishimga yordam bersalaring deb. O'g'lim dedim, siz ham pensiyaga chiqasiz, pensiya yoshiga yetishingiz bor, hali pensiya yoshiga yetasizmi yo'qmi dedim. O'sha yerda o'zimni bilmasdan qoldim. Doktorlarga olib borishibdi bolalarim, xo'jayinim. Agar odamda iymon bo'lsa, vijdon bo'lsa, shu uchastka noziri haqiqatni men babbaravar pallani babbaravar qilishim kerak. Shuni bu onaga nima bo'ldi ekan deb debir qaytib, nima qilmadi ham o'sha qo'shnimiz Akmal bilan birga chiqib ketdi. Shunaqa ishlar, shunaqa gaplar, nima qilishni ham bilmay o'tiribman. Haqiqatda ro'yobga chiqarishini sizlardan o'tinib so'rayman. Mana yoshim bir joyga borib qoldi meni ham. Endi mana ikkita go'dak uchun Xudoga shukr, kelinlarim bor, kuyovlarim bor, to'rtta qudam bor. Ro'yobga chiqarish uchun iltimos, meni ham yordamimni inobatga olib, menga ham yordam beringlar. Bu bitta bu ayol, bu erkak bittasi bilan bo'lmagan, ko'pchilikni mahallada hamma bezor bundan. 60 ta odam qo'l qo'ydi, hammasiga yozildi, yolvorildi, arizalar chiqdi. Bu bola to'g'risida hech narsa qilinmadi. Iltimos qilaman sizlardan.